Toshkentda noto'la binomi yo turar joy? Noturar. Noturar bo'lsa bo'ladi. Ha. Noturar bino bo'lsa, qarang, siz yuridik shaxs bo'lsangiz, qaysidir faoliyat uchun olib bilasiz. Yuridik shaxs bo'lsangiz. Ben o'zim Do'konmi? Noturar olib bilasiz. Masalan, Ha, undan bo'lsa siz o'zingizni oldingizda kredit olsangiz bo'ladimi? Balkon ham toza, jismoniy shaxslar bilan shunday hozir birinchi shu sizdan ularni olsangiz, imtiyozli u 20 yil 18%. Ya, siz aytdingiz. Muammo yo'q, muammo yo'q. To'lagandan foiz chiqib keyingi oy ham to'lab chiqadi. Keyingi oy 20 yil bir xil to'lab beradi, 20 yil to'layveradi. Ikkilamchi bo'lsangiz, ikkilamchi. Ikkilamchi bo'lsa, foizi imtiyozli foiz bo'lmaydi, bankni foizidan bo'ladi, foizi balandroq bo'ladi, muddati 15 yil bo'ladi ikkilamchi. 5 yil qisqaradi, yarim foizdan qo'shadi. Naya именно shu birlamchi kreditlar uchun nima bor ham, resurs bor ham, отдельный imtiyozli resurs. So'raladi sizlardan necha kredit. Biz ham mol olacakmiz, mol bo'lib yotibmiz. Ha. Mol so'ylashamiz Rossiyadan, nerdan gaplashib turibmiz, ko'chadan gaplashdik. Sıra pulni bir 30% o'tirib beramiz deymiz, u ko'nglim yo'q. Ya, bize alacaklarlar. 100% deyman. 100% deydi. 100% tashiysan deydi. Moling borib 20 kun nega turadi deydi. Ana keyin olib ketaverasan molni deydi. Hozir biz ham bank, qaysi bankka borsak 30% 100% предоплата ga ruxsat yo'q-da o'zi. Shuni chiqarish kerak. Shuni amal etmasak, mol olib turmaymiz yani. 5 oy oldi, qishdan beri shu muammoda yuribmiz biz. Sira muammoni yechib bo'lmayapti. 100 foizni kreditga ruxsat yo'q, 100% предоплата. Size naqd kredit beramiz, naqd. Garovni biraz naqd beramiz. Tamam. Maqsadsiz kreditni beramiz. Uni keyin счёт ingizdan o'zingiz pulingiz bo'lgandan keyin счёт ingizga topshirib turib, счёт xohlasangiz счёт ingizga tashlagandan keyin siz 100% chiqarsangiz bo'ladi, o'zingizni pulingiz bo'lgandan keyin. Shuni desak ham bo'ladi. Men rozi. Lekin прямой kreditdan 100% предоплата o'zi hech davlat ruxsat bermaydi. Shuning uchun risk-ku, hozir bizani davlatni valyutasi chetga chiqib ketadi. U keyin pulni olgandan keyin beraman deb turibdi u. Hozir Hammasi o'zim taxlab beraman, sen 100% pulni beradigan bo'lding. Hammasi shu yerdan. Siz pulni tayyorlab turib o'zingiz borib Ama shu jo'rabek muammoni keyin. yecholmayapmiz. Hozir shuni yechsak, mol kelajak bo'lib turibdi bizlarga. Bo'lmasa mollar уже qarnida 2015'te ishlagan mollarim shu. 66 dona mol oldim ichidan. Necha Dolib ko'payib, ha? 800 milyon aldım. 1 milyar yazdılar ama aytdim yo'q. Bana 500-600 yazdılar ne dese, yok 800 milyon necha olsa dedilar da 800 üzeri yazıp üzeri verdi. Roma'da verdik. Ha. Seylab zo'rini 66 oladi. Dum yaradi. Hazratki uni o'zi birdan ikkidan doldu mallar. Foydalandik ishga. Xudoga shukr. Yangi variant ma'qulmi shunda? Dom ma'qul. Tamam. Ben razıyım. Ben bozorlukum bor, fermam bor, do'konim bor. Bo'ldi. Qaysini puli yetadigan bo'lsa shuni qo'yaman. Bo'ldi. Shunda variant. Boshqa iloji yo'q. Endi biza hozir turib natamiz desak, bir o'zidan satishga to'g'ri kelib turibdi. Ya do'kon. Yo'q, yangi variant. Garovimiz bor. Tamam, garov bor. Sizniki terminalni hozir berdik, ana xudo xohlasa ko'rib turibdi pastda. Bo'ldi. Boshqa muammo yo'q. Yo'q, boshqa mana so'rab Yo'q. imtiyozlar.